Alloh subhanahu va taolo insonni yaratdi. Va insonni ko'p g'arizalar bilan, ko'p tabiatlar bilan tabiatladi. Inson tabiatiga asosiy bizga ko'rinib turgan tabiatlar, eng jozibador tabiatlar, g'arizalar yonki yemoq va ichmoq g'arizasi va jins g'arizasi. Va inson boshqa bir hayotdagi ehtiyojotlar g'arizasi eng jozibador g'arizalar ichiga kiradi. Bu g'arizalar ichida shunday jozibador g'arizalar borki, agar bu g'arizalar qondirilmasa, u har qanday yo'l bilan o'zini qondirishlikka harakat qiladi. Mana bu g'arizalardan bittasi misol yemoq g'arizasi. Bu qondirilmasa, hech sabr qilib o'rnini to'ldirib bo'lmaydi. Agar islom buyurgan toyibotlarda iste'mol qilib, halol narsalarni iste'mol qilishlik bilan qondirilsa, bu g'ariza oromlanadi. Agar bu yo'l bilan qondirilmasa, qandaydir bir harom yo'l bilan ham qondiriladi. Un bilan xotirjamlik hosil bo'lmaydi-da, u beqaror bo'la boshlaydi. Masalan, hayoti bo'yi o'g'rilik qilib, o'zini yemoq g'arizasini qondirgan odam bu yegan narsasi bilan oromlanmaydi. Nima uchun? Alloh subhanahu va taolo bu g'arizani qondirish yo'lini, to'g'ri yo'lini bun bilan ko'rsatmagan. Jins g'arizasi. Nikoh, shar'iy nikoh bilan qondirishlikni islom ko'rsatmasi bilan agar qondirmasa, buni g'ayri shar'iy yo'liki zino yoki na'uzubilloh lug'otagarlik mana bu uslubi bilan qondirsa, bu g'arizani qondirish yo'li noto'g'ri bo'lganligi uchun, Alloh ko'rsatmasa asosda bo'lmaganligi uchun beqaror bo'lib qolaveradi. Umrbod hayoti bo'yicha fohishabod bo'lib o'tgan odamlar ham bu g'ariza bilan orom hosil bo'lgan emas. Shuning uchun islom insonni shunday beqaror holatda qolishligini xohlamadi-da, inson tarkibida Alloh subhanahu va taolo son sanoqsiz g'arizalarni yaratgan bo'lsa, bu g'arizalarning qondirish yo'lini ham yo'llab ko'rsatdi. Bu bizning islom dinimizning asosi Qur'on va hadisda hamma g'ariza buyurilgan narsalar inson qalbidagi g'arizalarning qondirish buyruqlari, qaytarilgan narsalar noto'g'ri qondirilishligidan saqlab qolishlikka undaydi. Bu g'arizalarning bittasi insonning ko'rmagan narsasiga ishonishlik g'arizasidir. Inson har qanday o'ziga noto'g'ri bir falsafalarga ishonib yashasa ham, ya'ni ko'ziga ko'ringan narsasiga ishonadigan falsafada agar insonning umri 1000 yil bo'lsa, 1000 yil o'qitilsa ham, baribir ko'rinmagan bir olam borligini isbotlab turaveradi. Uni tug'ilgan kunidan tortib faqat ko'zingga ko'ringan narsani ya ishongin. Ko'zingga ko'rinmagan narsa yo'q olam deb 1000 yil moddiy faylasuf unga dars bersa, u aytadiki, albatta ko'zimga ko'rinmagan olam bor deydi. Chunki u g'arizasi doim ko'ziga ko'rinmagan olamga bu talpinib turaveradi. Lekin bu g'arizani islom ko'rsatmasi asosida qoniqtirilmasa, inson bir bu g'arizasini qondirish yo'lida xuddi boshqa g'arizalarni islom yo'li bilan ko'rsatmasi bilan qondirmay kulgili bo'lib qolganiga o'xshagan, bu yo'lda ham kulgili bo'lib qolaveradi. Mana bu g'ayibga ishonishlik
ko'ziga ko'rinmagan olamga ishonishlik bu islomning g'ayibga bo'lgan ishonish g'arizasining talpinishligini qondirish yo'lidir. Islom ko'rsatmasi asosida bo'lmoqligi kerak. Bo'lmasa qandaydir bir noto'g'ri uslublar bilan qondiradi, yoinki ko'ziga ko'rinmagan olam goho ko'ringanligi birovlar tomonidan aytilganda unga nom qo'yishlikka shoshib qoladi. Ba'zi millatlarda eshitiladiki, bola tug'ilgan vaqtida tug'ilishi bilan eshikka chiqadida ko'ziga nima ko'rinsa, shuni nomini bolaga qo'yib qo'yaradigan millatlarni eshitib yuradi. Hatto ko'ziga tezak ko'rinsa, tezak o'tilib qo'yib qo'yaradi deydi. Haqiqatda ham bu mana ko'p millatlarda shu narsani ko'pchilik eshitgan. Shunga o'xshagan biz hozir bu narsani kulgili deyapmiz, lekin ba'zi taraflardan qo'yilayotgan nomlarga hech kulgili deb bilmaymiz. Masalan, ko'zga ko'rinmayotgan olam yo'q deb yurgan kishilar ko'ziga ko'ringan olamni aniq shu ko'ziga ko'ringan olamgagina ishing deb yurgan odamlarga ko'rinib qolgan. Ko'ziga ko'rinmagan olamga ishonmay yurgan odamlar ko'rib qolgan. Agar musulmonlar aytganda bu musulmonlar doim xurofiy degan bo'lardi. Lekin ular mutlaqo islomga aloqasi yo'q odamlar tomonidan hikoya qilinganda uning ko'rinishligi agar bir nikob o'xshagan bo'lsa nikobcha deb nom qo'yib qo'yilgan. Chunki ko'ziga ko'ringan narsa shu bo'lganligi uchun shuni nomini qo'yib qo'yilgan. Kattaroq bo'lsa kim biladi endi uni kattarog'ini biroq ko'rsa jom deb nom qo'yib qo'yaveradi. Ana shuning uchun ko'ziga ko'rinmagan olamga ishongan kishilar g'aybni biluvchi zot haqidan bo'lgan xabarni tasdiqlashadi. U zot Alloh subhanahu va taolodir. Rasuliga vahiy nozil qilgan, bu vahiy bilan ana shu g'ayb olamini tasdiqlaydi. Misol qilib aytganimizda bir balandlikda turgan odam, pastda turgan odamga bu balandlikda orqasida ko'rib turgan narsani, bu yerda shunday narsalar turibdi deb aytgan bo'lsa, albatta siz biz ko'rmay turgan narsani ko'rib turibsiz, chunki siz yuqorida turibsiz bizdan. Bizdan balandroq o'rinda turibsiz, albatta bu olam bor, agarchi biz ko'rmagan bo'lsak ham. Chunki u zot hech qachon xabarida kizib yolg'onni so'zlagan emas. Bo'lsa albatta buni tasdiqlaydi. Shu o'rinda men ko'p musulmon birodarlarimizning qalbida bir shubha borki, shu shubha haqida shu darsimizni yurgizmoqchiman. Bu shubha sehr shubhasi. Bu sehr nima? Bu sehrning vujudi bormi? Bu sehrning turlari bo'lishligi mumkinmi? Mana bu haqda ko'p odam qiynaladi. Chunki sehrni yo'q desa, ba'zi bir ta'sirotlarni biladiki, buni atini nima deyish kerak emasam. U ta'sirotlar haqiqatda vujudi bo'lsa, buni daf qilishlik nima bilan bo'ladi? Bu zararli ta'sirotdan saqlanishlik insonning bu g'arizasi bu, hali aytib o'tganimizdek. Inson g'arizasi doim o'ziga zarar qiluvchi narsadan saqlanadi. Agar buni to'g'ri yo'l bilan saqlanmasa, shu zarar qiluvchi narsadan yana bir zarar qiluvchi narsa bilan saqlanaveradi. Misol qilib aytganimizda, hozirgi davrdagi saqlanishlar xuddi shunga o'xshaydi. Masalan, inson o'zini diqqatchiligi bu zarar qiladi. Shundan saqlanishlik uchun kashandalik bilan saqlanadi ko'p odam. Bu yana undan battarroq zararli. Diqqatchilik bu narsani saqlanishlik uchun mast qiluvchi ichimlik bilan saqlanishlikka harakat qiladi. Bu undan ham katta bir zararli. Go'yoki bu qo'liga qo'nib turgan bir zararli chaquvchi narsani katta qo'yib turib, katta bir tosh bilan urib, shuni pachaladim deb qo'lini ham pachalab olgan degan. Misoli xuddi shunga o'xshaydi. Ana endi shu sehr agar o'zi haqiqatda vujudi bormi? Vujudi bor bo'lsa, bundan biz saqlanishligimiz iloji bormi? Bu sehr haqiqatda insonga zarar qiladimi? Buni qilgan odamning, o'rgangan odamning hukmi nima? Biror bir mu'min kishi o'zini dushmani uchun bu sehrni o'rganib, shu dushmaniga zarar yetkazsa bo'ladimi?
Mana bu hukmlar musulmonning qalbini chulg'aydi. Mana bu haqda biz asosiy marji'imiz bo'lgan Qur'oni Karimga qaytishligimizdan ilgari sehr haqida o'tgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning davridan ilgarigi davrlarda ham bu sehr bo'lganmi yo'qmi? Mana bu haqda bizga Qur'oni Karim xabar beradi. Alloh subhanahu va taolo bizga xabar beradiki, sehr Fir'aun zamonasida bor bo'lganligini va Fir'aun davri sehrgarlar bilan to'la bo'lganligi, ular Allohning payg'ambari Musa alayhissalomning mo'jizotlariga sehr bilan qarama-qarshi chiqishligini maqsad qilganligini, odamlar bu Musa sehrgar deb da'vo qilishgandan keyin Musa alayhissalomdagi mo'jizani ular sehr deb tajovuz ko'rishgan. Qur'oni Karim mana Musa alayhissalomni davrida o'kishini inna hada la sahirun alim, bu juda kuchli sehrgar deb tuhmat qilishganligi va shun bilan sehrgarlar bilan musobaqa o'ynatganligini. Chunki inson doim, hali aytib o'tganimizdek, ko'ziga ko'rinmagan bir kuch bor bo'lishligini. Inson bir odam bilan raqib dushmanlik qiladigan bo'lsa, dushman ko'rinib turgan bo'lsa, unga tayyorgarlik ko'rishlik mumkin birodarlar. Lekin ko'rinmay turgan bir dushmanlik bo'lsa, unga ko'rinib turgan dushmanlik bilan dushmanlik qilishlik imkoniyati yo'q. Shuning muqobilasiga u ham bir ko'rinmay turadigan bir dushmanlikni ixtiro qilishni xohlaydi. Va bu narsa eng kuchli harakat deb biladi. Shuning uchun ham sehrgar deb da'vo qilingan Allohning ulug' payg'ambariga bular ham ko'rinmay turadigan o'zlarining sehrgarligi bilan qarshi chiqishdi. Hatto bularning sehrlari odamlarni qo'rqitdi ham. Mana biz ba'zi bir Qur'oni Karimdan bo'lgan darslarimizda bayon qildik. Xullas, ular o'zlarining arqonlarini o'rtaga tashlashligi bilan ko'p san-sanoqsiz ilonlarga aylandi. Hatto Musa alayhissalomdek zot qo'rqdilar. Musa alayhissalomga Alloh taolo vahiy qildiki, qo'lingizdagi asoni tashlang dedi. Bu kishi tashladilar, hamma sehrlarni ilon bo'liga aylangan sehrni yutdilarda qo'llarga aso bo'lib keldi. Sehrgarlar bilishdiki, bu sehr emas. Chunki ular sehrni ilmini bilishardi. Bu ko'rinayotgan narsa sehr emas, mo'jiza ekanligini bilishdilarda Alloh subhanahu va taologa iymon keltirishdilar. Fir'aun o'zining misli ko'rilmagan vahshiyligini qildi, ularning xurmo daraxtlariga jasadlarini bo'lib osib tashladi. Ular iymondan qaytishmadilar. Sehr hech qachon najot topmasligini Alloh taolo Qur'oni Karimda bayon qiladi. Va la yuflihu sahiru haythu ata. Sehrgar qayerga kelsa ham najot topmaydi. Ya'ni u bir sharmanda, nopok inson deb e'tibor qilinadi. Hatto bular o'tgan payg'ambarlarni odamlar sehrgar deyishdi. Solih alayhissalomni innama anta minal musahharin deyishdi. Solih alayhissalomdan mo'jiza talab qilishdi. U kishiga Alloh subhanahu va taolo tuya mo'jizasini berdi. Bu mo'jizani ular sen sehrgarlardansan deyishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ham hatto bular sehrgar deb da'vo qilishdi. Nima uchun? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni sehrgar deyishliklari birinchi qalblarni sehrlab qo'yadigan Allohning tarafidan kalom olib keldilar. Ya'ni bu kofirlarni ham musulmonlarni ham Qur'on sehrlab qo'ydi. Kofirlarni sehrlanish natijasida qochishdi. Musulmonlar sehrlanib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning atroflariga jamlanishdi. Bu, ya'ni sehr kalimasi bizga bu yerda hozir birodarlar, ya'ni bu majoziy kalima bilan aytyapmiz. Qur'on qalblarni shunday ushlab qolgan edi. Qur'on o'zining mo'jizasi bilan ushlagan edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning yana sehrgar deyishliklarga o'zlarining botil hujjatlarini olib kelishib, mana ota bolani ajratib yuboryapti deyishyapti. Chunki iymon bir kishining qalbiga kirib qolsa, u yo'ldan chiqa olmasdi. Chunki iymonning lazzatini bir tatigan kishi bu yo'ldan hech qachon qaytmasdi.
Hatto Herakl ham, Rumni podshosi ham savol qildiki, bu odamga ergashganlar qaytib ketyaptimi deb. Hal yartaddu ahadun minhum saxtatan li dinihi. Deb savol qilinganda Abu Sufyan yo'q deb javob berdi. Demak, iymonning bashoshati qalblarga kirsa shunday mahkam kiradi dedilar. Xullas, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga ham shu tuhmatni qilishdi. Demak, bu biz shuni bilaylikki, sehrning vujudi bor narsa. U sehr ta'sir qiladi. Sehrni qilgan odam darsimizdan ilgari aytib qo'yamiz. Shug'ullangan odamning kofir bo'lishligida shak shubha yo'q. Sehrning ta'siri bo'ladi. Sehrdan saqlanishlik Alloh subhanahu va taoloning rasuli orqali bo'lgan ko'rsatmalari bilangina saqlanmoq kerak. Sehrga yana sehr bilan saqlanishlikka harakat qilishlik hali aytib o'tganimizdek kufrga yana bir kofir bo'lib turib bundan saqlanishlikka harakat qilishlikdan boshqa narsa emas. Qur'oni Karimga biz qaytamiz. Alloh subhanahu va taolo Sulaymon alayhissalom davridagi kishilarni Sulaymon alayhissalomga yo'liga ergashmasdan jinlar, shaytonlar aytib bergan narsaga ergashib ketganligini bayon qiladi. Va tabu ma tatlu shayatin ala mulki Sulayman. Va ma kafara Sulayman walakinna shayatin kafaru. Ular jinlar Sulaymon alayhissalomning davrida ularga o'rgatgan yo'llarga ergashdi, Allohning kitobini tashlashdi. Zaburni Alloh taolo Davud alayhissalomga Sulaymon alayhissalomning dadalariga nozil qilgan edi. Bu Zaburga ergashmasdan ular sehr yo'llariga ergashib ketishdi. Va Sulaymon alayhissalom sehr qilgan deb da'vo qilishdi. Alloh taolo va mal kafara Sulaymon. Sulaymon alayhissalom kofir emas edi deyapti. Ya'ni sehrni qilgan odam kofirligida shak shubha yo'q. Sehrning va min sharri an-naffasati fil 'uqad tafsirida an-naffasat huwa sunnat sawahir. Sehrgar ayollar deb ko'proq bun bilan shug'ullanadigan ayollar bo'lganligi uchun naffasat muannas sig'asida kelyapti. Ya'ni ular bir tugun bog'lab, shunga dam quradigan sehrgar ayollar deb shularning yomonligidan panoh istashlikka Alloh subhanahu va taolo bizni buyuryapti. Sehrning ala aytib o'tganimizdek ta'siri bo'ladi. Ba'zilari insonni kasalligiga sabab bo'lsa, ba'zilari qatl qilinishligiga sabab bo'lsa, ba'zilari uning aqlini olib qolishlikka, ba'zilari ko'zlarini ko'rmaydigan bo'lib qolishlikka, ba'zilari er bilan ayolni judo qilishlikka bular sehrlar xizmat qiladi. Lekin mu'min kishi e'tiqod qilmoqligi kerakki, va ma hum bidorrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Allohning iznisiz sehr ta'sir qila olmaydi. Mu'min kishining tasavvurida har bir narsada o'ziga xos bir xususiyat bor olamda, lekin bu narsalar Allohning iznisiz foyda ham yetkaza olmaydi, zarar ham yetkaza olmaydi. Shunday bo'lsa ham, biz ma'murmiz zarar qiluvchi yirtqich hayvonlardan saqlanishlikka o'zimizning himoya asboblarimiz bilan va Allohga yolborishligimiz bilan saqlanishlikka ma'mur bo'lganimizdek, sehrdan ham saqlanishlikka Allohning ko'rsatmasi asosidagina saqlanishlikka ma'murmiz. Shuning uchun biz sehrning ta'siri borligiga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni aksar jumhur ulamoning fikrida sehr qilishgan va sehr payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ta'sir qilgan. Imom Buxoriy va Imom Muslimda hadis shariflarda Oysha radhiyallohu anhodan rivoyat qilingan hadis sharifda Suhira Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatta innehu la yukhayyalu ileyhi ennehu yaf'alu şey'e ve ma fa'ale. Hatta iza kana zata yevmin ve huve indi da'a Allah'a azze ve celle thumme kala aşa'arti ya Aişatu inna Allah'a qad aftani fîmestaftaytuhu
fihim. Kultu ve mezeke ya Resulallah. Kale ca'ani raculani fecelese ahaduhuma inde ra'si vel aharu inde ricli sümme kale ahaduhuma li sahibihi ma veca'ur racul. Kale mekbubun. Kale ve ma tıbbuhu. Kale labidubnul as el yehudi min bani zurayr. Kale fe neze? Kale fi muştin ve müşatatin ve cebfi tal'ati zekar. Kale fe aynen? Kale fi bi'ri zi arvan. قال فذهب النبي صلى الله عليه وسلم في أناس من أصحابه إلى البئر فنظر إليها وعليها نخل ثم رجع إلى عائشة فقال والله لكأن ماءها نخاعة حنا ولكأن نخلها رؤوس الشياطين قلت يا رسول الله أفأخرجته قال لا أما أنا فقد آفاني الله عز وجل وشفاني وخشيت أن أثور على الناس منه شرا وأمر بها فدفنت. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni sihirlendiler deyip Ayşe anamız eytediler. Hatta o kişiye bu sihirinin tesiri neticesinde dünyevi işlerini fakat bazı işlerini, dünyevi işlerini kıldım deyip kımagen bu seler ham kıldım deyip kaldılar. Küllerinin bir günü bugün de Allah azze ve celle'ye beni aldım dediler, dua kıldılar. Ki yine ettiler ki ya Ayşe sizdiniz mi dediler. Allah subhanehu ve teala min talep kılgenler seni icabat kıldı. Min soradım ki dediler Ayşe raziyallahu anha bu nime soragenler siz ve Allah'ın icabat kılgenler sesi nime dedim. Şimdi iki kişi geldi bitteleri başım tarafı da oturdular. İkincisi ayağım tarafı da oturdu. Bittesi ikincisiye etti ki bu adamın ağrığı nime dedi. Bu kişi tababatlana diyen. Yani tababatı nime? Yani bu dertini nime? Deyip soradı ikincisi. Labid ibnul As al-Yahudi min Bani Zurayk. Bani Zurayk kabilesinden bulgen Labid ibnul As bu sihir kıldı bu şimdi. Hangi sihir kıldı? Nimege sihir kıldı? Şunda fi müştin ve müşatatin taraknin çi ve kıl ve hurma gülünün kabuğu yakıldı dedi. Qayerda bu dedi ikincisi. Arvon zi arvon qudug'ida. Nabi sallallohu alayhi vasallam ashablar bilan shundan keyin bu tushni ko'rganlardan keyin bordilar-da quduqqa borib qaradilar. Quduqning ustida bir yani yonida xurmo bor edi. Oysha onamizga qaytib kelib aytdilar-ki, shu quduqning suvi hinoda xuddi hinoda suviga o'xshab ketgan ekan dedilar. Ya'ni xinani tuyilganda bir suyuq qo'yilishlikdan ilgariga holatiga o'xshab ketgan degan. Xurmosi xuddi ruhsu shayotin, ya'ni bir qo'rqinchli narsani shaytonning kallasiga o'xshaydi deb dahshatli qilib ko'rsatdilar. Men aytdimki, dedilar Oyisha radhiyallohu anha, chiqardingizmi shu narsani? Deganlarida yo'q, ammo menga Alloh subhanahu va taolo shifo berdi. Men odamlarga bu narsadan biror bir narsa yomonlik fitna paydo bo'lib qolishidan qo'rqdim dedilar. Ba'zi rivoyatlarda buni chiqartirishlikka buyurganlar. Ba'zi rivoyatlarda boshqa rivoyatlarda ro'ufa quduqning ichiga suvni ustidan chiqib ko'rinib turadigan katta tosh qo'yib qo'yganlar ekan, suv olmoqchi bo'lgan odam toshni ustiga chiqib suv olar ekan. Shu toshni ostiga qo'yganligini rivoyat qilinadi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Allah subhanahu ve ta'ala şifa verdi. Bazı rivayetlerde muavvizetan kul a'udhu bi rabbil felak kul a'udhu bi rabbin nas sureleri şunda nazil bogan deyildi. İnsan bu sihirine tasiri bolishligini hayattaki bazı narsalardan ham bilse bo'ladi. İnsan bazı cisimlerini koradı ki, körünüşte bir hıl bogan bilen, onun tasiri, özüye has bir tasiri var. Mesela, zahar. Bu narsa insanla katil kılınışlığa sebep buluşluğa. Yani ki bazı narsalar, katil bir ağrışlığa sebep buluşluğa. Bazı narsalar, birer bir onun bedenine zarar kılışlığa, birer bir cerahat çıkışlığa sebep buluşluğa narsalarını hayatta koradı. Nima shundan bilinadiki ki, ko'rinishda boshqa o'simlik yo boshqa narsalarga o'xshagani bilan uning o'ziga xos boshqa bir xususiyati borligini, zararli bir xususiyati borligini his qiladi. Shunga o'xshagan insonlarning ichida ham
insonga Alloh subhanahu va taolo mana shunday ba'zi bir zarar yetkazadigan ashunaqa xususiyatlar egasi qilib qo'yishligi mumkinligini ham isbotlashi bu hech qachon uzoq narsa emas. Shuning uchun biz bu yerda shuni bilmoqligimiz kerakki, demak, aqoidlarda sehrning vujudi haq, bundan saqlanmoqlik kerak degan narsa bor. Shuning uchun biz mana shu oyatni tafsiri bilan kifoyalanamiz. Shunga sehrga to'la javob bo'ladi. Shaytonlar aytib bergan Sulaymon alayhissalomning davridagi holatga ergashib ketdi. Ya'ni shaytonlarning so'ziga ergashib Alloh tarafidan nozil bo'lgan zaburni tashlashdi odamlar. Sulaymon alayhissalom sehr bilan shug'ullanib kofir bo'lgan kishi emas edi. U kishi Allohning ulug' payg'ambari edi. Degan so'z dalolat qiladiki, kim sehr bilan shug'ullansa kofir bo'lishligiga. Lekin shaytonlar kofir edi. Kofir bo'lishlari sabab yuallimuna an-nasa sihr. Odamlarga sehrni ta'lim berishadi. وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. Alloh subhanahu va taolo shunda savol bo'ladiki, bu yerda Qur'oni Karimda ikki malak, ikkita farishtani tushirilgan Babil shahriga Harut va Marutni, bular sehrni odamlarga ta'lim berganu degan savol tushadi. Alloh subhanahu va taolo olamda halol narsalarni ham yaratdi, harom narsalarni ham yaratdi. Bu narsalarning ba'zi yemoqqa taalluq topadi, ba'zisi qiladigan ishga taalluq topadi. Masalan, to'ng'iz go'shti, o'limtiklarning go'shti harom. Mast qiluvchi ichimlik harom. Ba'zi narsalar fe'lga taalluq topadi. Qimor o'ynashlik harom. Bu Qolg'inlik harom. Mana bu narsalarni muqobilasida halol narsalarni ham yaratdi. Shu bir narsaga halol narsalarni qilishga, yeyishga buyurdi, harom narsalardan yeyishdan bosh tortishlikka buyurganga o'xshagan va qiladigan narsalardan qilmaslikka, harom narsalarni qilmaslikka buyurganga o'xshagan. Shuning uchun biz shu yerda tushunmoqligimiz kerakki, sehrni ham Alloh subhanahu va taolo voqeida ko'rsatdiki, buni harom, buni qilishlik kufr deb, kimki agar shu narsani qilsa kofir bo'ladi dedi. Imtihon uchun yaratdi. Imtihon deb ikki narsa bo'lsa, shu narsani ikkovini xohlaganda qilishlikda muhayyar bo'lib, ixtiyorlik bo'lsa, shunda sizda imtihon vujudga keladi. Bo'lmasa, to'ng'iz go'shti asli bo'lmasa, to'ng'iz go'shtini yemanglar desa, bu imtihon bo'lmaydi hech qachon. Imtihon degan narsa ro'baro'da yaxshi va yomonlik bor, bittasini qilishlikka va bittasidan qaytishlikka buyurilgan suratdagina imtihon vujudga keladi. Mana bu ham sehrni Alloh subhanahu va taolo Harut va Marutga bildirdi. Allohning ikkita farishtasi bular biror kishiga ta'lim bermasdi, hatto aytishardiki, biz imtihonmiz, bu sehrni o'rganib kofir bo'lma deyishardi. Mana bu to'ng'iz go'shti, buni yeb harom narsani yema desa, lekin yema deganni ma'nosi oladi. O'zi yo'q narsani yema desa, o'zi yo'q bo'lgan narsani qilma deishlikning ma'nosi yo'q. Odamzodni yana tabiatida, yana g'ariza haqida gapiramiz. Insonni tabiatida go'yoki bir odamni bir narsaga qildirmoqchi bo'lsangiz, go'yoki shu narsani qilma desiz qiladi. Inson doim qaytargan narsadan qilishlikka xutunlik qiladi. Shuni qilsam nima bo'lar ekan deydi. Fayata'allamuna minhumma ma yufarriquna bihi baynal mar'i va zawjihi. Ular er bilan ayolni o'rtasini judo qiladigan narsani o'rganishardi. Chunki bu shaytonlarning ishi edi. Shaytonlarga ro'zg'orlar buzilsa, ularning bozori chaqqon bo'ladi. Ro'zg'orlar buzilganda, keyin bizga javob deb ketaveradi. Bular endi o'zi sotib o'zidan chiqdi deb. Chunki ro'zg'or buzilishligi bilan jang maydoni boshlanadi. Birodarlar, xuda bo'lgan birodarlar janjal qiladi va yana farzandlar bo'lsa o'zi janjal qiladi, shaytonlarga dam olish bo'ladi. Ular xotirjam o'tiradi. Ana shuning uchun bu narsani odamni sehrning ichida agarchi o'ldirishlikka sabab bo'ladigan,
kasal qilishlikka sabab bo'ladigan, boshqa narsa zararlarga sabab bo'ladigan narsadan ko'ra mana bu zararni o'rganishardi. Qur'oni Karim juda bir fasih til bilan aytayotganki, ular er bilan uning juftini o'rtasini judo qiladigan narsani o'rganishardi. Lekin mu'min kishiga Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki, "Va ma hum bidorrin bihi min ahadin illa bi iznillah." Allohning iznisiz biror zarar yetkazuvchi emas ular. "Va ta'allamuna ma yadurruhum va la yanfa'uhum." Zarar beradigan narsani o'rganishardi, foyda beradigan, foyda bermasdan faqat zarar beradigan narsani o'rganishardi. "Va laqad alimuna man ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq." Ular aniq bilishganki, bu sehrni sotib olgan odam unga oxiratdan mutlaqo ulush yo'q. Oxiratdan nasibasi uziladi. Va la bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Sotib olgan narsalari qanday yomon narsaki bilishgan dedi buni. Va law annahum amanu wattaqu la masubatu min indillahi khayrun law kanu ya'lamun. Agar ular iymon keltirishganda, ya'ni sehr bilan kofir bo'lishuvdi, endi iymon keltirishganda wattaqu sehrdan saqlanishib sehrdan voz kechishganda Allohning huzurida ularga bo'lgan ajr savoblar yaxshi edi, buni bilishganlarda deydi Alloh taolo. Demak, biz mana shu oyatdan va boshqa bir hadis shariflardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalaridan shuni bilamizki, qaysi odam sehr bilan shug'ullansa kufr. Sehrni o'rganish va o'rgatish kufr. Sehrning ta'siri bormi? Bor. Sehrdan biz saqlanishligimiz kerakmi? Xuddi zararli narsalardan saqlangan qatori saqlanamiz. Lekin sehrdan yana bir boshqa sehrgarni oldiga borib shundan saqla bering deb bormaymiz. Bu kufrdan bir kufr bilan saqlanishlikdan boshqa narsa emas. Qur'oni Karim bizga nozil qilgan surai Mu'avvizaton mana ikkita sura. Qul a'udzu bi robbil falaq, qul a'udzu bi robbin nas va ma'sul duolar bilan saqlanishlikka biz ma'murmiz. Doim Allohdan panoh istab qilib yuramizki, sehrning ta'siridan o'zingni saqlagin deb. Islom tarixida sehrgarning jazosi qatl bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadiki, hadis sharifdan haddus sahir darbuhu bis-sayf degan ekanlar. Ya'ni sehrgarning haddi jazosi uning qilich bilan urishlikdir degan ekanlar. Sehrgarlar islom tarixida qatl qilingan birodar. Hozirgi darsimizning mavzusiga zid bo'lmasa ham, ya'ni shu mavzu oqimidagi bo'lmasa ham, mu'min kishining sifatlaridan bittasi amonat sifatidir. Bu amonatning aksi xiyonatdir. Mana bu narsa juda ko'p ma'noda o'z ichiga oladi. Alloh subhanahu va taolo insonni yaratishlikda shu amonatni uni yelkasiga qo'yib, shu asli yer yuzidagi xilofat vazifasini o'tashlikdan ham asosiy maqsad amonatni ko'tarishlikdir. Bu amonat koinotu yer, tog'lar ko'tara olmagan vazifadir bu. Mana buni inson ko'tardi. Alloh subhanahu va taolo o'zi tarafidan insonga ruh kirgizdi. Va shunday og'ir yukni ko'taradigan darajada quvvatga ega bo'ldi. Shuni Qur'oni Karimda inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali
فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَحَمَلَهَا الْإِنْسَانِ Biz amanatını kainat-ı yer tağlarge köldelen kıldik, ular korktu bunu baş köterişlik, bunu köterişlikten kainat yer ve tağlar korktu. Ama insan bunu köterdi. Allah tarafından şu tuprakla ruh kirişliği bilen şu amanatını köterallıydiyan kabiliyet egesi geylendi. Ve bu kabiliyet egesi bölüşü bilen birge biraderler, bu vazifenin tağlar kainat yerler köterişlikten baş tartken korkkan vazife ekenliğini hem bilmalıgımız gerek. Allah subhanehu ve teala Kur'an-ı Kerim'de inna allaha la yuhibbul hainin dedi. Şu amanatke hıyanat kılıçlarını Allah yaş görmeydi dedi. Mumun adamge Allah yaş görmeydi degen özü söz yeterli. Şunda bu amanatını kötergen kişilerinin zatlarının ustazı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in 40 yaş geçe namlarını Muhammed deyişmezdi. Muhammed emin deyişerdi. Yani emanetlik Muhammed deyişerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in namlarını alahide Muhammed deyişmezdi. Muhammed emin deyişerdi. Bu söz özü kançelik bu kişinin Allah subhanehu ve teala risaletten ilgeri bir emanet darkul geldiğine. Şu emanet müminin en birinci sıfatı bulmalıgı kireyliğe delalet kılar bir adada. Ve insanın başka sahadegi bazı bir hulklarının pas derecede buluşluğu eğer şu sıfatı bulsa onge hiç kendine zarar kılmasa gerek. Şunun için hem Ömer ibn-i Hattab bazı sahabelerge temennav dediler. Bir kalip köyünlerde arzuladı kılıçlarçı dediler. Bittiler ettiler ki şu oturgen üyümüz tola altın bulkasayı Allah'ın huzuru da Allah'ın yolda ihsan kısam dediler. Bittiler ettiler ki yine arzu kılıçlar dediler. Bittiler şu undenem kımmet bahabır zümret zebercet bulkasayı şunu Allah'ın yolda ihsan kısam dediler. Yine arzu kılıçlar dediler öz izem arzu kılıçı dediler de şu Abu Ubayda ve Talha'ya o'xshagan odamlar bilan shu uy to'ldir bo'lsa dedilar. Abu Ubayda radhiyallohu anhu aminu hadhihi al-umma. Shu islom ummatining amonatdor kishisi deb laqablanganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tillari bilan. U kishining amonatdorligi haqida gapirilsa odamlar xususan hozirgi zamonda bu qanday bunga ishonib bo'ladi? Nahotki inson ham shunday bo'lishi mumkinmi deb o'ylab qolishi mumkin. Alloh subhanahu va taoloning innalloha la yuhibbul xoinin, xoinlarni Alloh yaxshi ko'rmaydi degan oyat o'zi kifoya qiladi ularga. Ayatul munafiqi 3 Iza haddatha kadaba va iza tumina xana va iza xosama fajara. Shu hadislar kifoya qiladi. Munofiqning Yani münafık kim? İnnel münafikine fidderkil esfali minennar. Münafık, dozahnin en peski kısmı dedi yaptı Allah-u Teala. Şunaka münafık, münafık degen sözde bilip böyle münafık, fakat bir zahirinizi başka kılıp türüp ki cennette bir gökü tevra diyen kişi de boylanmasın. Dozahnin en peski kısmı dege bulgen sifatdegi münafıkının üçte sifati var. Üçte bilgisi var. Yer kurasında hiç kim özünü münafıkman demeydi. Münafıklıydan başka sıfatı yok bugün adama münafıkman demeydi. Ondan sonra halin ki münafıklıydan başka sıfatı yok o zaman. Şu adama münafıkman demeydi. Ana şu münafığını biz alamatlardan bilemiz. Üçte o. Bittesi gapirse yolgun gapiradı. İkincisi amanat koyulunsa hıyanat kıladı. Üçüncisi husumat kısa günah yolu götürdü. Mesela bura bilen parzantı bilen parzantı cancal kıldı. Cancal düşü parzant doğrusu iştap geçiş gerek. Başkası hususke bulmazdik gerek. Bir adam kudalikde acıralık keti yaptı. Acıralık keti etken bursa şu kudalik sahasta cancal buluşluğu gerek. Şunda sen özün maşına kıydın, sen buna kıydın diye başka sıfatlarını yapılsa bu münafırlıydı bilgisi burada. Husumat kudalikde mi? Kudalikde keti oruç gerek. Husumat bolalarni janjalidami? Bolalarni janjaldagi to'g'rish kerak. Husumat
Aytaylik, bironta bir masjidda kichkina bir masalan imomatidan bir surilib qolishlik bo'lsa, bitta sabab bo'lsa, shu imomatdan men nimaga tushaman deb husumat shu yo'lda ketaversin. Lekin uni boshqa tarafini bilan kavlab, uni aybini topishlik bu munofiqlikni belgisi. Allah subhanahu va taolo Qur'oni Karimda xiyonatdan ko'p man qildi. Ya ayyuhallazina amanu la takhunullaha var rasula va takhunu amanatikum va antum ta'lamun. Ey iymon keltirgan kishilar, Allohga xiyonat qilmanglar dedi. Allohga xiyonat qilib qo'yish nima? Alloh subhanahu va taoloning kalomidagi haq so'zlarni boshqa aytib qo'yishlik. Alloh aytgan so'zni aytmadi deyish, aytmagan so'zni aytdi deyishlik. Shariatga xiyonat qilish Allohga xiyonat qilishdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xiyonat qilish nima? U kishining sunnatlarini shu sunnatmi degan vaqtda inkor qilishda birodarlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahih hadislarini sahih emas deyish bu xiyonatdir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga mavzu hadislarni to'qib, to'qima hadislarni aytganlar deyishlik xiyonatdir. O'zingizlardagi ko'p amonatlarga xiyonat qilmanglar. Bular mana ma'nosi ko'pdir. Ilm amonati birodarlar. Farzandlar amonati. O'zimizdagi oilalar amonati va o'zimizdagi tanamiz amonati. Bu tana bizniki emas birodarlar. Bu tana oldida biz buni shuning uchun bir haftada bir g'usl qilib yuvintirib qo'yishlik. Amonat bu, amonatni o'tashlik birodarlar. Shuning uchun kim juma namoziga kelsa dedilar, g'usl qilsin dedilar. Ya'ni o'sha tananing bizdagi amonatligi haqqini o'tashlikdir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ko'chada ketayotganlarda bir ayol kishi, ya'ni homila ayol kishi yurish muvozanatini buzib ketayotganligini ko'rib aytdilarki, "Havini alayki" dedilar. O'zingga yengil, ya'ni yengil muvozanat bilan yurgin dedilar. Qiyomat kuni qorningdan so'ralasan dedilar. Ya'ni bu amonat bu. Shu amonatni tandurus bo'lishligiga javob berasan dedilar ya'ni. Yiqilib tushadigan yursang, shunga zarar bo'lsa javob berasan dedilar. Har bir narsada birodarlar amonat. Tanani kashandalik qilib, mas qiluvchi ichimlik bilan buzish bu jasad amonatiga xiyonat qilishdir. Ilmni birovga o'rgatmaslik Alloh bergan shariat ilmini xiyonatdir. Alloh bergan hunarni birovga ta'lim bermaslik halol hunar bo'lishi bilan. Bu ham birodarlar xiyonatdir bu. Agar shu xiyonat, hunar, boshqa narsalarning shularni rivojlanishligi, agar xiyonati shu rivojlanish yo'li to'silsa xiyonat bilan, mana bu narsa islom ummatidan yo'qotiladi birodarlar. Hunarmandchilik ham bu hamma narsa yo'qolib boradi. Hamma odam agar bizdan ilgarigilar xiyonat qilganda bizga bu narsa yetib kelmagan bo'lardi. Xususan shariat hukmlarini bildirmaslik bo'lsa, bun bilan bu xiyonat fosh bo'ladigan bo'lsa, islom ummati ko'r ummatga aylanadi. Biz hatto mana bu hadis sharifda bir xiyonatni bir belgisiga ishora qilamizki, bunda Alloh saqlaganlargina mustasnodir. Man istamala rajulan ala isobatin va fihim man huwa arda lillahi minhu faqad khana Alloh va rasulahu va jamoatal muslimin. Kim bir jamoaga bir kishini omil qildi, shularga rahbar qilib qo'ydi. Shularni boshqarib turadigan odam qilib qo'ydi. Va uning kishi jamoada bundan ko'ra shu jamoa Allohni rozi qiluvchiroq odam bo'lishini bilib turib boshqani qarindoshimi, oshnasimi yo boshqa bir maxfiy muomala bo'lganligi uchun shuni boshliq qilib qo'ydimi? Mana shunday qilib qo'ygan bo'lsa, Alloh rasuliga xiyonat qildi. Musulmonlar jamoatiga xiyonat qildi degan ekan. Mana bu o'rinda ashab-i kiromlar, xalifalar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ta'limlari bilan juda ham hassos bo'lishganlar. Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu shaharlarga qo'ygan omillarini chaqirib ziyofat qilib turar ekanlar. Ziyofatlarga qarib qolgan tuyani so'yib ziyofat qilar.
ham Allohni rozi qiladiganroq odam bo'lishligiga harakat qilar ekanlar. Chunki ular bu xilofatni amonat deb bilganlar. Hozirgi manoqib Ali ibn Abi Talibni fazilatlari haqida o'qiydigan darsimizning navbatida shu kishining hozirgi bu amonatga muvofiq bo'lgan bir misolni keltiramiz. Ali ibn Abi Talib doim Baytul Moldagi, ya'ni musulmonlar xazinasida turgan mollarni taqsimda bo'lib turib, shu yerni shipirtirib tozalab, shu yerda 2 rakat namoz o'qar ekanlar. Alhamdulillah men musulmonlarning biror molini saqlab turganim yo'q deb shu 2 rakat namoz o'qar ekanlar shukronasiga. Shunchalik bular o'zlarining shu Baytul Mollarga shunchalik amin amonatli bo'lishganlar birodarlar. إذا حدث الرجل رجلا بحديث ثم التفت فهو أمانة. Bir kişi bir odamga bir gapni gapirib, shunday bir qarab qo'ysa, ya'ni shun bilan shu gap shu yerda qolsin deganga ishora qilib, desa shu amonat bo'ladi. Shuni boshqa yerga oshkor qiladigan bo'lsa xiyonatdir. Al-majalisu bil amana. Majlislar amonat bilan bo'lmoqli kerak. Illa salata. 3 ta majlisni oshkor qilsa bo'ladi. Bittasi safku damin haromin. Bir odam nohaq odam o'ldirganligini ko'rdi. Buni aytish kerak. Mana shu odam nohaq odam o'ldirdi dedi. Buni amonat demaydi. Ikkinchi farjin haromin. Zina bilan shug'ullanganligini oshkor bildi. Bilgandan keyin shuni to'rtta guvoh. Shuni ochiq zina holatida ko'rgan bo'lsa, to'ro guvoh aytsa, uni jazosini oladi. Ya'ni buni oshkor qilganda sen shu majlisdagi holatga xiyonat qilding deb aytilmaydi uni. Vaqtito'u malin bi'g'ayri haqqin. Birovning molini nohaq tortib olganligini ko'rdi. Shuni aytsa, bu majlisga, shu suhbatga xiyonat bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo hammamizni ham amonatdor kishilardan qilsin. Islom tarixini inson o'qir ekan odam xijolat bo'ladi o'qib aytib bergani ham. Eshituvchilar xijolat bo'ladimi, bo'lmaydimi o'zlari bilishadi-yu. Abu Hurayra radhiyallohu anhu Madinaga goha xalifa qilib qo'yilar ekanlar. Xalifa bo'lib tayin topganlar. Madinaga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xalifalar yo'q bo'lganlarda Madinaga shunday bir xalifa tayin qilib ketilinadi birovi. Abu Hurayra ham radhiyallohu anhu Madinaga xalifa qilib ko'p tayinlanganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu Madinaga xalifa qilinganlarda fayati bihazmatin hatab ala zahrihi fayashuqqu suqa va yaqulu tariqu lil amir hatta yanzura an-nas ilayhi. Bir bog' o'tinni olib yelkalarga ko'tarar ekanlarda xalifa bo'lishlari bilan kibrlarni yo'qotib bu xilofat amonatini o'tashlikda biror bir xiyonatga yo'l qo'yib qo'ymaydi deb birinchi o'zlarini sindirib olar ekanlar qalblarini. Shunda bozorni to'g'ri bozorga bir bog' o'tinni orqalariga ko'tarib bozorni orasida odamlarni yorib kirib boshlab yo'lda amirga bo'shatinglar odamlar ko'rsin amirning ahvolini deb qo'yar ekan. Bir odam shunaqsa aytishi mumkin bu odam bir misol shunaqsa riyo uchun qilar ekanda degan gap qalbidan o'tishi mumkin. Biroq boshqa odam qilsa, sahobalar haqida buni deya olmaymiz. Nechta odamga aytamanki, keling siz ham bo'lsa hali bir shaharni voliysi emassiz, yo bir mahallani kattasi emassiz, siz shu riyo uchun ham bo'lsa bir qilib ko'ring deyman. Riyo uchun bo'lsa ham bir qilib ko'rsin chishini. Qila olmaydi uni. Ba'zi bir kishilarga odamlar islomda bu xilofatni, valiylikni amonat deb bilishganlar. Chunki valiylikdan qiyin narsa yo'q islomda. Nima uchun? Vali bo'lgan odam yaxshi yonmaydi, yaxshi kiyolmaydi, yaxshi tura olmaydi. Oddiy kimsaga o'xshagan bo'lib yurishligi lozim. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Muaz ibn Jabalni Yamanga jo'natayotganlarda 3 ta shart qildi. Chunki Yaman nihoyatda dunyo bilan quvongan odamlarning diyori edi.
Üçte nesne ettiler. Birinci, merkep minmesiz dediler. Piyada yöres dediler. İkinci, hubz-ı naki, yani eyleylengen un yemesiz dediler. Nandı eylemesinden istediler. Üçüncü, odamlardan bekinmesiz dediler. Derdini sizi köçede ketirtkenizde ayta uğratsız gelirler. Aytin, merkep minmesiz. Eğlengen nandı yemesiz. Birer bir adamlardan dekilir bilmesiz sütle yürü uğradigen bu siz. Sizi bite hayatını karavuludan ne farkız var size? Ondan kere siz bu vali bu mesten min yakşı kiyip, yakşı yiyip bir şeriat mankımagen size. Yakşı yiyin, yakşı kiyin, yakşı merkeplerden yeni bilin. Şeriat halaldan tabi sizi şimdi yürü uğrayın digen. Lekin vali bu siz oddi adamlarını holatidagi yurishlikka majbursiz. Bundan murod islomdagi vali markab minmaydi degani emas albatta. O'zining muhitiga qarab turishini majburmi, lekin o'rtachalikdan ortiqqa o'ta olmaydi. Bunday bo'lgandan keyin valilikka kim vali bo'ladi desa hamma qovmish bo'lib ketadi. O'zini valilikni saylashga hech pul sarf qilmaydi, targ'ib ham qilmaydi. Targ'ib qiladiki, meni mabodo vali qilib qo'ymanglar deb. Ana shundan keyin Hadis şeripler var ki kimni özünü valilikke kızıksa Allah subhanahu ve teala şunca özünü tapşırıp verdi. Şun bilen kıynala uğradı. Eğer kızıkmasa, haris bulmasa Allah onu yardımcısı buladı. Şunun için onu işi doğru ki de uğradı. Umar ibn al-Khattab raziyallahu anhu halifelik vaktilerde İsma'u ve ati'u menge kulak salıp itaat kılıyorlar degenlerde kulakam samimiz, itaatam kımimiz. Magar bir kishi turdilar da, u libosingizga ulangan yangi ulovni qayerdan topganingizni aytmasangiz itoat ham qilmaymiz, quloq ham solmaymiz dedilar. Shunda aytdilarki, Abdulloh ibn Umar o'g'illarini chaqirdilar. Chunki xalifaning islomda hayoti ochiq bo'ladi. Uning hamma mol-mulki mulki qanchaligi, nima yeyotgani, nima kiyayotgani ko'rinib turadi. Shunda Abdulloh ibn Umar dedilar, o'g'illarini chaqirdilar. Mana bu o'g'lim shuni menga sovg'a qiluvdi. Libosim kaltaroq bo'lib qolganda ulab oldim, to'g'rimi dedilar? To'g'ri dedilar. Unday bo'lsa quloqam solamiz, itoat ham qilamiz dedilar. Shunda aytgan ekanlarki, alhamdulillah, Umarni tarbiyalagan odamlarning ichida shunday kishilarni Alloh yetkizib chiqardi degan ekanlar. Ya'ni Allohga hamd aytgan ekanlar. Shundan bilamizki, birodarlar, islomdagi bu ishlar hammasi amonat deb bilmoqlik kerak. Mana shu sifat yo'qolishligi bilan jamiyat buziladi, birodarlar. Amonatga qaytishlik taqa eng yaxshi narsa yo'q, birodarlar. Bu kichkina-kichkina amonatlardan tarbiyalanib borishlik bilan bo'ladi. Bizda mag'lubiyat ham mana shu sifatning yo'qolganligidandir. Islomning haqiqiy ko'rinishi ham mana shu amonatni tiklanishlik bilan bo'ladi, birodarlar. Alloh subhanahu va taolo hammamizni xoinlardan bo'lib qolishlikdan saqlasin. Amonatli kişilerden bölüşünüge Allah-u Teala hamimizge tevfik versin. Kitab dersimizin mavzusundan başka bulsa hem, bazı bir hazırge dünyayımız braderler amanetten çıkma geldiğine ence bugün bu sekere gül, lakin hıyanetini ahir yetip kamasından şunu getirip koyabiliriz. Braderler oldida qabriston bo'lgan masjidlarda namoz o'qisa bo'ladimi yoki yo'qmi deyapti. Biz bu haqda gapirdik. Hammamiz shu bu tushunali bo'lish kerak. Bu narsa hammamizga ko'p gapirilgan bo'ladi. Agar qibla tarafida bo'lib, shunday qabriston shu ichiga o'rnagan bo'lsa, bu narsadan ehtiyot bo'linish kerakli to'g'risida ko'p darslarda o'tilgan bo'ldi. Rasululloh shuni qilmasinki, sura Yusufda Yusuf va Zulayho haqidagi ba'zi tafsirlar bo'ladi. Bir kishi shuni eshitib, ko'p yig'lagan ekan. Boshqalar ham bo'lishibdiki, ya'ni bizda bir qalbimiz toza emas ekanda, bu odam juda yaxshi tushundi-da bu darsda. Desin, tushunmagan savollar bo'lsa so'ranglar desa, hamma tushunarli bo'ldi-yu, Zulayho erkak kishimidi, xotin kishimidi degan ekan. Misol mana bu savollar shunaqa bo'lib qolmasligi kerak demoqchiman.
Biz sadaqatlarının innama sadaqatu lil fuqara'i vel masakini vel amilin aleyha sadaqatlar sarf qilinishligi haqida so'rabdi. Vel muallafati kulubuhum qalblarini islomga moyil qilishligi uchun dinda bo'lmagan kishilarga ham sarf qilsa bo'laveradi. Agar qalbini moyil qilib islomga kirib qolsa shu sadaqotingizmi? Lekin aytganlarki la yakul ta'amaka illa taqi. Ovqatingni taqvodor odam yesin deganlar. Faqat taqvodor odamga yeyishga nasib bo'lsin. Shuning uchun ovqat yeganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bizi dasturxonda turib uzundan uzun duolar qilamiz. Hamma o'zining bolachaqasining qo'ymonlari yu hamma ishlarigacha duo qilamiz misol. Lekin aslida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning duolari akala ta'amakum al-abror. Ovqatingizni sodiq odamlar yesin. Va aftara indakum as-so'imun. Ro'zadorlar iftor qilsin uyingizda. Va akala ta'amakum al-abror va aftara indakum as-so'imun. Va sallat alaykum al-malaika. Farishtalar sizga rahmatlar aytsin deb duo qilib turib ketdilar. Allohumma at'imna at'amana wasqina saqana. Dunyoda ovqatingizni pokiza odam yeyishlikdan ko'ra yaxshi narsa yo'qdir. Xo'p, dedi bir kitobni aytiblar. Hozirgi mana harfda chiqayotgan kitoblarni ko'pidan foydalansa bo'ladi. Biz bundan emas, arabcha harfdagi kitoblarni ham kitobi sunnatga taqqoslaymiz. To'g'ri bo'lsa qabul qilamiz, bo'lmasa qabul qilmaymiz. Hozirgi bu odamlar kitoblarni ko'p chiqarishga harakat qilishyaptilar. Hamma narsa tijoratga aylanib ketdi. Kitob ham bu yozish ham tijorat bo'lib ketdi, buni chiqarish ham tijorat bo'lib ketdi. Ba'zi kitoblarda bilib qo'yaylik, juda xatolar, ko'p kitoblar chiqarilyapti. Shuning uchun ehtiyot bo'lmoq kerak. Mana yaxshi olimlar bor, ulardan so'rab o'qilish kerak. Kalimalar sal unutdi. Yani men bu hadisni bilmadim. Qaysi bir kishining musulmon odamni ajali yetmasdan bir kasalni ziyorat qilsa, shu hadis shu duoni o'qisa, shifo topadi degan so'zlari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning kasalni ziyorat qilgan, ko'rgani iyodat qilgan vaqtlarida odat shariflari. Robbin nas adhibil bas. Ishbi shifa'an la yughadiru saqama. Ey odamlarning Rabbi, bu zararni, bundagi zararni ketkizgin, shifo bergin, bir kasalni qo'ymaydigan shifo bergin deb duo qilardi. La basa tahur. Inshaalloh zarari yo'q. Bu gunohlardan sizni tozalaydi, ba'zi bir dardlardan tozalaydi deb qo'yadilar. La basa tahur deb. Shu sunnat jamol, lekin buni men bilmayman. Haqiqatda shu bormi yo'qmi? Bu narsa nega aytdilarki, mana islomda hududlari rioya qilinmayapti hozirgi davrda. Masalan, zinokorni jazosi, o'g'rini jazosi, islom yo'lida bir jazosi ko'rilmayapti debdilar. Endi bu islomda faqat hukmini shuni o'ziga chegaralab tushunishimiz noto'g'ri. Bundan boshqa hukmlari ham rioya qilinmayapti. Biz shuning uchun islom nima ekanligini tushuntirishlikka ma'murimiz odamlarni islom yo'lida tarbiya qilishga. Tahiyyatul masjid, birodarlar, masjidga kelganda o'qilinadi. Tahiyyatul masjid aytilibdiki, 4 rakat sunnatni mabodo uyda o'qib kelgan bo'lsa, peshinda o'qib kelgan bo'lsa, keyin tahiyyatul masjid o'qishligi kerakmi yo'qmi debdilar. Bu narsani albatta tahiyyatul masjid 2 rakat o'qilinadi. Bizdagi bitta narsa o'zimizda kamchilik shuki, azon aytilgandan keyin bir odam uxlayotgan bo'lsa turib, yangi tahorat qilib, masjidga kelib ikki rakat tahiyyatul masjid o'qigan muddat o'tgandan keyin iqoma aytiladi. Qo'yilishi kerak edi aslida. Lekin endi bunga biz taraflarimizda unga bir odat bo'lmagan uchunmi, shuning uchun nima qilamiz? Agar shu bo'lsa, u masala so'ralmaydi. Bemalol qoladi.
Tarvakat namazı kılınadı.